pag'ambar alayhissalom aytdilarki shuning uchun ham alloh taolo aytdi dedilar hadis qudusiyda keladi men ikki sherikni uchinchisiman modomiki ulardan biri boshqasiga xiyonat qilmas ekan ularni orasida bo'laman agar xiyonat qilsa ularni orasidan chiqaman dedi mana bu joyda men ikki sherikni uchinchisiman degani ikkita sherik bir biri bilan chiroyli bir holatda tijorat qilib turibdi biling ana buni uchinchisi endi olloh alloh mana bu tijoratga barakasini yog'dirib qo'yadi shunday sherikchiliklar bor shundaq do'stlar bor ikkalasi chiroyli bir holatda ushlagan boshida boshlaganda hamma narsasini yo'qotgan ikkala tomon bu yoq tomon ham amanə, bu yoq tomon ham yo'qotgan lekin o'rtada bitta diyonatni ushlab ikkalasi sherikchilikni bardavom ketkazgan hozir ko'rsangiz ikkalasini katta katta zavodlar bo'lsa ham o'rtasini buzadigan hech narsa yo'q va doimo allohga duo qiladi alloh mana shuni u'shab bardavom qilgin sherikchiligiga baraka kelib ketaveradi lekin bu barakani ketkazadigan ke narsa nima ekan desa bu barakani ketkazadigan ke narsa azizlar ikkinchi bittasi bittasiga xiyonatni o'ylab qolishlik chiroyli boshlanadi mana ichinglarda qancha tijorat sherikchilik qilganlar bor to'g'rimi sherikchilikni boshi baş, chiroyli boshlanadi yaxshi ketib turadi bittasi sal u bu joyini orttirib bir narsa qilib qo'ysa iye qayerdan oldi bu bo'ldi degan savolni ko'paytirib ketadi qarabsizki keyin bu ham o'rtani pulini olishni boshlaydi vaholanki o'rtog'ini boshqa biznesi bordir boshqa narsasi bordir bilmasdan boshlangan noto'g'ri fikr bir savdoni buzilib jamiyatda qanchadan muammo chiqishligiga sababchi bo'lib qoladi payg'ambar alayhissalom ham sherikchilik bilan tijorat qilganlar u zotni sunnatlari hisoblanadi ana shu fath kunida sheriklarini ko'rganlarida sheriklari soib degan bir sahobiy bo'lganlar aytganlarki urushib janjallashmaydigan birodarim sherigim xush kelibsiz deb haligi insonni kutib olganlar ya'ni o'zaro bir birlari bilan bo'ladigan tijoratda hech zamon nima bo'lmagan o'rtalarida talashuv tortishuv va hokazo narsa bo'lmagan